vido cho'qqisi mehmat olaqosh yigirma daqiqadan beri yuqoriga qarab chiqayotgan avtobus so'nggi yasillikka kelganida motor shovqini orasida bir ovoz eshitildi haydovchi shu yerda tushaman ochiq yuzli toza kiyingan bir yigitdan kelgandi bu ovoz konduktor avval yigitga so'ng atrofga ko'z yugurtirdi bu yer kimsasiz bir tog'li joy edi yaqin atrofda na bir qishloq na bir uy bor edi yigitga yana bir bor qaradi u uyqu sirmayaptimi yo'qmi bilmoqchi bo'lgandek shu yerdami deb so'radi ha shu yerda avtobus yo'lovchilari ham g'alati qarshilashdi bu istakni bu tog' boshida kim nega tushishni istaydi ekan ajaba bu toza kiyingan yigit bir bezori yoki terrorist bo'lmasin o'rnidan turib eshikka yaqinlashgan yigitga shu savollar bilan shu şu shubhalar bilan qaray boshladilar yigitning yuzidan harakatlaridan bu savollarga javob topishning imkoni yo'q edi sovuq va sokin qadamlar bilan eshikka yaqinlashdi xuddi har kuni tushadigan bekatida tushayotgandek xotirjamgina avtobusdan tushdi yuking bormi ukam yonboshidagi konduktorning bu savoliga na javob bergan na unga qaragan yigit avtobusning orqa tarafiga qarab yura boshladi yigitning orqasidan hayrat bilan qarab qolgan konduktor yura boshlagan avtobus motori ovozidan o'ziga keldi va vatandoshlar manyaklashdi deb avtobusga sakrab chiqdi konduktorning ilk savolini ham so'nggi so'zlarini ham eshitgan ammo e'tiborsiz qoldirgan yigit avtobusning ovozi eshitilmay qolib ko'zdan g'oyib bo'lguncha yurishda davom etdi ovozlar uzildi faqatgina oyoq tovushlari eshitilayotgandi va oyoq tovushlari ham tindi yo'l yoqasida tik turgan yigit chuqur nafas oldi ortdan qutulgan bir kema kabi osoyishtalik his qildi uni xotirjam qilgan narsa jamiyatdan va insonlardan uzoqlashgani edi uzoq yillardan beri joniga tekkandi bu insonlar uzoq yillardan beri zerikkandi bu insonlardan insonlar bilan birga yashash ya'ni jamiyat bo'lish ko'p otli bir ot aravaga bir ot kabi qo'shilish bir ot kabi bog'lanish edi uning nazarida boshqaruvchilik nomi ostida tizginlarni va qamchilarni qo'llariga tutganlar esa ot bo'lish or nomusini ham yo'qotgan eshaklar edi bu holatga chiday olishi bu holatga sabr qila olishi ortiq imkonsiz edi bolalik va o'smirlik davrlarida unchalik sezmagan bu behuzurlik dunyoni va dunyodagilarni taniy boshlaganida qop qora bir suv osti kemasi kabi suv ustiga chiqa boshladi kun o'tgani sari ortib borgan bu behuzurlikni berkita olishi mumkin bo'lmayotgandi shunday bir holga kelgandiki bashang bir restoranda insonlar bilan birga qisqichbaqa va uvuldiriq yeyish suruv holidagi hayvonlar bilan birga yoyilish ular bilan birga o'tlash bo'lib ko'rinardi ko'ziga cho'ponlar esa muosharat odobi qoidalarini belgilardi restoranga bunday kirasiz bunday o'tirasiz bunday gapirasiz yamagingizni mana bunday yeysiz kabi insonlarga yoqardi bu holat naydan chiqayotgan ajoyib ovozlarning talabini bajara olish uchun tipirchilay tipirchilay bir birlari bilan musobaqalashishardi haddan ortiq bir ahmoqona hayotlari bor edi bu insonlarning ikki barmoq bilan ushlab osongina yeya olishlari mumkin bo'lgan bir luqma go'sht uchun yarim soat pichoq vilka tomoshasini ko'rsatishardi aksirmoqchi bo'lsa aksira olmagan qashinmoqchi bo'lsa qashina olmagan eslamoqchi bo'lsa esnay olmagan ya'ni yashamoqchi bo'lsalar yashay olmagan bu insonlar shunda ham mamnun edilar bu g'alati hollardan ammo u boshqa insonlarga o'xshamasdi bu inson suruvi bilan kezish bu inson suruvi bilan birga o'tlash bu inson suruvi bilan birga yashash xuddi bu inson suruvi bilan birga hojatxonaga borish bu inson suruvi bilan hojat chiqarishday jirkanch edi o'zi bir inson edi ammo ne ajabki insonlardan eng ko'p behuzur bo'lardi balki insonning o'zidan emas insonlar yuzaga keltirgan bu suruvdan yoki suruvlashgan bu insonlardan edi bu behuzurligi u esa o'ziga xos edi haqiqatan ham o'ziga xos bir inson edi va doimo shu holda yashashni istadi ammo jamiyat degan suruvga dohil bo'lganida bu o'ziga xos shaxsiyatini bu o'ziga xos xususiyatini yo'qotganini his qilardi naqadar o'ziga xos bo'lsa bo'lsin ichiga e kirgan bu inson suruvdagi yana bir inson sifatida ko'rardi o'zini suruvning umumiy tarifi unda ham aks etar u ham bu saviyasiz u ham bu sifatsiz tarifning ichida edi ammo endi hammasi tugagandi suruvdan ham bu suruvni boquvchi cho'ponlardan ham uzoqda edi nihoyat atrofga nazar soldi hech kim ha hech kim yo'q edi bu yerda dunyoda yolg'iz qolish va alohida yashash huzuri bilan kirishdi biror narsa desammikan baqirsammikin hayqirsammikin deb o'yladi so'ngra jilmaydi Quldi bu xayoliga. istaganini istaganidek qila olardi undan kim qaysi inson hisob so'raydiki bolalik kunlarini xotirladi dunyoni o'zidan o'zini dunyodan mustaqil deb bilgan u kunlar haqiqatan ham o'zicha yashagan kunlar edi lo'killab yurishni yaxshi ko'rardi u paytlarda o'sha kunlarning xotiriga bir oyog'ida lo'killab yurib yurgan sari kula boshladi bu harakatini shaharda shahardagi har qanday joyda amalga oshirsa butun olomon unga qaragan va ba'zi chaqqonlari jiddiylik bilan nega bunday yurayotganini so'ragan bo'lardi bu chaqqonlarga shuni xohlayapman desa tillari bilan yoki ko'zlari bilan jinni bo'ldingmi der edilar hozir esa nega bunday qilayotganini nega lo'killab yurayotganini so'raydigan hech kim yo'q to'xtadi yuzidagi tabassum sekin asta jiddiy tus oldi bir olamdan boshqa butunlay boshqa olamga o'tayotgandi go'yo va nigohini qarshi tarafga qarshisidagi tog'ning yuksak cho'qqisiga qaratdi borgan sari ortayotgan bir hayajon bilan ko'zlari kattalashib nigohi chaqnay boshladi tuyg'ulari jo'sh urdi titragan lablari o'z o'zidan to'xtadi va miyasi bilan hech aloqasi bo'lmagan tilidan shu so'zlar to'kildi salom senga ey vido cho'qqisi salom bolaligidan tanigan bolaligidayoq yaxshi ko'rib qolgan edi bu cho'qqini shaharlararo safarga har chiqqanida avtobus shu yerdan o'tar va har safar bu cho'qqiga katta e'tibor bilan qarar edi bu cho'qqi shunday yuksak shunday haybatli ediki dunyoning baland eng baland nuqtasi bo'lib ko'rinardi ko'ziga maktab va yoshlik yillarida dunyoning eng baland nuqtasi sifatida everestning o'rgatilgani ham uning bu cho'qqiga bo'lgan qarashini aslo o'zgartirmadi everest baland juda baland bo'lishi mumkin ammo u o'ziga xos bir inson edi everest na qadar baland bo'lsa bo'lsin bir everestni milliardlarcha inson bilan birga baham ko'radigan inson emasdi ham everestni barcha insonlar bilan baham ko'rsa uning hissasiga necha santimetr ham tushardi shuning uchun butun insoniyat bilan bir tog'ga ega bo'lgandan ko'ra bir o'zi bir tepalikka ega bo'lishi ko'proq muhim ko'proq ma'noli edi uning uchun chunki insonlarni yoqtirmasdi insonlardan bezovta bo'lar va insonlar bilan hech narsani baham ko'rishni istamas edi insonlarning hammasini qiziqtirgan insonlarning hammasi uchun joriy bo'lgan narsalarni o'zi uchun qabul qilmas edi hech shubhasiz bu ishi bilan o'ziga xos juda ham o'ziga xos ekanini bilar va qimmatli deb bilgan bu farqli bilgini ich ichidan his qilardi ha uning everesti shu cho'qqi edi hech kim bilan baham ko'rmagan va baham ko'rishni istamagan bu cho'qqi unga ko'ra dunyoning eng yuksak dunyoning eng baland nuqtasi edi ko'rgan bilgan sevgan va hech kim bilan baham ko'rmagan bu cho'qqi uning uchun everestdan yuksakroq everestdan ahamiyatliroq edi chunki bu cho'qqi faqat uning faqatgina uning cho'qqisi edi yillar o'tib u ulg'aydi ammo ichki dunyosidagi bu ko'rkam cho'qqi hech ham kichraymagandi bu yo'ldan har o'tganida cho'qqisini hayajon bilan tomosha qilar va bu cho'qqida bu cho'qqining har bir qirrasida yuzlab ma'no ko'rardi albatta uni eng ko'p qiziqtirgan narsa bu ko'rkam cho'qqining uchi eng baland nuqtasi edi dunyoga yuksakdan juda balanddan qaraydigan bir nuqta edi bu bir qancha tush va o'ylarida bu yuksak nuqtaga ge kelgan bu baland nuqtadan dunyoni tomosha qilgan edi dunyoning baland eng yuksak nuqtasi mana shu yer edi bir necha yil oldin qabul qilgan kunma kun qat'iylashgan bir qarori bor edi yashashdan to'yganida va dunyodan ketishni istaganida mana shu yerga dunyoning eng ko'rkam shu cho'qqisiga keladi va shu ahamiyatli yuksaklikdan dunyoni tark etadi bu ishni joniga qasd qilish bu yerni esa joniga qasd qilish tepaligi deyish juda qo'pol juda oddiy ta'riflash bo'lardi chunki uning bu ishi zaif kuchsiz insonlarning hayotdan qochishi bo'lgan o'z joniga qasd qilish emas hayot bilan ongli ravishda bir vidolashish edi shu sababdan bu cho'qqi uning uchun muhim bo'lgan vido cho'qqisi edi faqat va faqat unga oid bo'lgan bir vido cho'qqisi edi va hozir u dunyoning bu baland nuqtasiga dunyodan ketish uchun kelgandi ortiq dunyoda qolishni ortiq bu dunyoda yashashni istamasdi yashaydigan yoki yashashni istaydigan biror narsa qolmagandi dunyoda so'nggi uch oyda birgina maqsadga yo'nalgan birgina maqsadga qaratilgan yagona orzusi shu vido cho'qqisiga chiqish dunyo bilan shu cho'qqida vidolashish edi shubhasiz dudoqlaridan g'ayriixtiyoriy to'kilgan so'zlar bu idrokning bu istakning bu sevgining bir ifodasi edi salom senga ey vido cho'qqisi uch soatdan beri yurishda davom etardi yo'lga qaragan tarafidan vido cho'qqisiga chiqolmasligini anglagan va istar istamas cho'qqining orqa tarafiga o'tgandi bu taraf butalar va daraxtlar bilan qoplanganiga qaramay unchalik tik emasdi butalar orasidagi tuproq yo'lda ko'p qiynalmasdan yura olayotgandi oldinda kindiksimon bir do'nglik bor edi bu yasilikdan so'ng yo'l biroz tiklashar va bu tikka yo'l bilan tepaga yetishilardi juda chanqadi ammo o'zi bilan na suv na yegulik olgan zotan so'nggi safarda bularga nima hojat bor edi vudo cho'qqisining eng tepasiga borganida na ochligi qolardi na suvsizligi ham yurar ham alpinistlarni o'ylardi bir tarafdan chiqadilar bir tarafdan tushadilar yana tushadigan cho'qqilariga nega tirmashadilar ekan tushish uchunmi yoki cho'qqidagi daftarga faqatgina ismlarini yozib imzolash uchunmi cho'qqi daftarga imzo qo'yish uchun shuncha yo'l bosilib shuncha mashaqqat chekiladimi holbuki u bu cho'qqiga imzosini emas butun borlig'ini baxsh etadi oyog'i toydi butalar yoniga yiqildi ba'zi tikanlar qo'llariga botsa da jahl qilmadi ming la'nat demadi butalarga chunki bu o'simlik yopinchig'i sevgilisining kiyimi kabi edi u sevgan bu vido cho'qqisiga sevgilisining kiyimiga osilib chiqayotgandek edi butalarni qo'li bilan silab o'rnidan turdi g'ayriixtiyoriy tarzda ustini qoqayotgandi birdan o'ziga kelib to'xtadi ustidagi chang tuproqni nega qoqsin qo'llaridagi changni yuziga surib yo'lida davom etdi kindiksimon do'nglikka oz qolgandi tepaga kun botmasdan borishdi bora olishini o'ylagandi ammo yurgani sari va vaqt o'tgani sari bu ishonchi zaiflashib borardi qorong'ida ham borishni istamasdi tepaga dunyoni tark etadigan bu nuqtani ko'rishni va dunyodan ayrilishni istardi to'xtadi avval vido cho'qqisiga so'ngra soatiga qaradi soat ekranida soat millarini emas otasini ko'rgandi go'yo o'yga toldi o'n bir yoshini xotirladi bu soatni o'sha paytlar otasi olib bergandi o'rtahol inson bo'lgan otasining oila byudjetini qiynab olgan bu soatini qanchalik yaxshi ko'rardi ko'pincha kechasi soati bilan birga yotar soatini ushlab soatini tinglab uxlardi yostig'ining tagidan kelgan chiq chiq saslari soatdan emas dunyoning qalbidan keluvchi saslar edi uning uchun dunyoning tirikligini dunyoning qalbidan keluvchi shu ovozlar bilan his qilardi sakkiz yil oldin vafot etgan otasidan faqat shu xotira bo'lib qolgan faqatgina shu soat bor edi nima bo'lganda ham bu soatni uyida qoldirmagan qoldirishni istamagandi eng qimmatli narsasi bo'lgan bu soat unga butun hayotini butun o'tmishini eslatib turardi u butun o'tmishi bilan vido cho'qqisiga kelishni hamda butun o'tmishi bilan vido cho'qqisidan ayrilishni istardi o'ylaridan uzilib soatiga diqqat bilan qaradi soat oltidan yigirmata o'tgandi taxminan bir yarim soatdan keyin quyosh botadi yuzida mayus bir ifoda zohir bo'ldi shu ma'yus ifoda bilan yura boshladi avtobusdan tushganida bir ikki soat ichida cho'qqiga chiqa olishini o'ylagandi adashganini angladi ammo bu adashishning yoqimli bir jihati ham bor edi vido cho'qqisi u o'ylaganidan ko'ra yuksakroq mashaqqatliroq edi biroz tezlashishga harakat qildi lekin terga botgan sari tanasiga ko'proq jabr qilayotgan edi och qoldim chanqadim charchadim der edi badani ammo kim ham tinglardi yurishda davom etar hech bir uzrni tinglamasdan va eshitishni istamasdan yurib borardi u kindiksimon do'nglikka yaqinlashganida do'nglikning yon tarafida bir necha hayvon o'tlab yurganini ko'rdi ular yovvoyi tog' echkisi bo'lsa kerak yana biroz yaqinlashib ularning echki emas qo'y ekanini ko'rdi bular yovvoyi tog' qo'yi bo'lsa kerak deb o'yladi ammo yovvoyi tog' qo'yi bo'lmaydiku bir zumda hayajonlanib bu hayajoni qayg'uga aylanishga ham ulgurgandi yurib qo'ylarning yoniga yaqinlashdi qo'ylardan ellik oltmish metr narida kulbaga o'xshash bir narsa bor edi kulbaning oldida o'tirgan mavjudot esa u duch kelishni istamagan mavjudotga ya'ni insonga o'xshardi avvalgi biroz qo'rqdi keyin esa jahli chiqdi o'z uyiga kelib o'z uyida bir begonaga duch kelgandek edi bu begona faqatgina uniki bo'lgan vido cho'qqisiga qanday va nima haq bilan kelgan ekan. Vido cho'qqisi mehmat olaqosh